17 oktyabr Uyg'ur Adliya Arxivi, Norvegiya Uyg'ur Komiteti, Dunyo Uyg'ur Qurultiyi va Norvegiyadagi boshqa yerlik tashkilotlarning hamkorlashishida Norvegiya parlamentida Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini e'tirof qildirish haqida guvohlik berish yig'ini ochildi. Yig'inga Norvegiya parlamenti a'zolari, kishilik huquq tashkilotlarining vakillari, Uyg'ur tashkilotlarining mas'ullari, jazo lager hayatlari va Norvegiyada yashayotgan Uyg'urlar bo'lib ko'p sondagi kishi qatnashdi. Lager shohidlaridan Sayragul Savutbay, Gulbahor Xotivaji, Umar Bakkali va Qalbinur Sidiq xonimlar Xitoy tajovuzchilarining bevosita ziyonkashligiga uchraguvchilar bo'lib sifati bilan ayrim holda guvohlik berib, o'zlari va lagerdagi Uyg'urlar boshdan kechirgan ichinishli hodisalarni so'zlab o'tdi va Xitoyning inson qalbidan chiqqan vahshiy jinoyatlardan hisob so'rash kerakligini ta'kidlashdi. Xitoy Kommunist Partiyasining 20-navbatlik mamlakatlik qurultiyi 2022-yil 16 oktyabr Beyjingda boshlandi. Xitoy raisi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining bosh jinoyatchisi Shi Jinping uchun intayin mo'yin bo'lgan qurultayning ochilish nutqida bexatarlikka ahamiyat berish alohida ta'kidlandi. Shi Jinping butun mamlakatdagi Xitoy virusiga qarshi turish va Hong Kong demokratiya tashabbuschilarining noroziligini bostirish irodasini qayta ta'kidladi. Egilinishcha, Shi Jinping nutqini 2017-yildagi eng oxirgi qurultayga selishtirganda bir hissa qisqartib 2 soat so'z qilgan Shi Jinping bexatarlikni 50 chiqitim tilga olgan. Sharq Turkistonda Uyg'ur va boshqa musulmonlarga sistemalik irqiy qirg'in qilish jinoyat sodir qilgan Xitoyning mustabid rahbarining bayonlari diqqatni tortdi. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligining Anqaradagi markazida Sharq Turkistonning o'tmishi va buguni temasida muhokama yig'ini o'tkazildi. Mazkur muhokama yig'inini Sharq Turkiston O'limalar Birligi muavin raisi Sirajdin Aziz bilan Sharq Turkiston axborot va media jamiyati raisi Abduvaris Xotan tashkillagan. Muhokama yig'iniga Turkiyadagi bir qism axborot o'rinlari va ijtimoiy tashkilot a'zolari, o'quvchilar qatnashgan bo'lib, muhokama yig'inida doktor Erkin Akram Sharq Turkistonning tarixi va navbatdagi vaziyatini tanishtirib o'tdi. Xitoy Kompartiyasining 20-qurultiyi boshlangan kuni Angliyaning Manchester shahridagi Xitoy bosh konsulxonasining oldida yig'ilgan Hong Konglik namoyishchilar Xitoy konsulxonasining hujumiga uchradi. Egilinishcha, bir turkum Hong Konglik faoliyatchilar Manchesterdagi Xitoy bosh konsulxonasi oldida yig'ilib, Sharq Turkiston, Hong Kong va Tibetdagi bostirishlarning bosh jinoyatchisi bo'lgan Shi Jinpingning yangi bir navbat huquq tutishiga qarshi turgan. Naq maydonga yetib kelgan Xitoy bosh konsuli namoyishchilarga hujum qilib, lozunkalarni chaqayotgan. Xitoy bosh konsulxonasining xizmatchilari va amallik xodimlari bir namoyishchini konsulxonaga so'rab elib kirib urgan. Bu kishi oxirida soqchilar tomonidan qutqizib olingan. Angliya soqchilari bu vaqtda tekshirish elib bormoqda ekan. Yaponiya hukumati dollar bilan davomli kursi tushgan Yaponiya yenining ayonkashlik ta'virlanishiga keskin aralashishga tayyor ekanligini bildirdi. Bozordagi davlat pulining kursining tushishi hukumat va Yaponiya pul muomala organlarini andishiga soldi. Egilinishcha, Yaponiya yenining Amerika dollariga bo'lgan kursi 32 yildan buyongi eng tez tushishini boshdan kechirmoqda.